Yo'q, qarang, din tomondan gapirganda bir xil paytda ayollarga kulgim keladi. Bunaqa tomondan dinni eslab qoladida. Erkaklar ham Yaxshi, xuddi shunaqa. To'xtang, yaxshi Erkaklar deyman. ham xuddi Qarang, shunaqa. Yaxshi, judayam zo'r deyman. A dinda to'rtta olib berish gapirilgan, nimaga bu tarafida eslamayapsiz? Desangiz, to'xtang deydi. Bu payt уже to'xtang, to'xtang, to'xtang. Shayton kirdi ichimga deydi. Уже shayton kirib oldida. Rashk, nega endi sizga olib berishim kerak ekan? Mandan qoniqmayapsizmi deydi. Yaxshi. Demak, sani ichingga kirgan shayton nahotki mani ayab qo'yadi, ayamaydi. Sanga gapirgan paytimdagi u man emas edim. Shayton edi deya oladi. Tushuntirib bera oldimmi? Yana bitta boshiga qaytaman so'zimni. O'sha uyda yotgan erkak ham, o'sha uyda yotgan erkak ham o'zi bilan o'zi muloqot qilganda ichidan yig'laydi. Yomon qattiq yig'laydi. Bu hayotda eng og'ir narsa, mani tasavvurimda eng og'ir narsa inson o'zi bilan o'zi muloqot qilishi, ya'ni o'ziga o'zi hukm chiqarishi. Ya'ni kechqurun yotganda o'ziga hukm chiqazadi. O'zini To'xta. o'zi ayblashi. Ha, albatta. Просто bizda g'urur tug'ma shakllangan. Bizga berilgan, to'la to'kis qilib berilgan. Mag'rur bo'l, g'ururli bo'l. Hozir men sizga tushuntirib beraman, shunaqangi idealni qilib g'urur nima qilib berilgan, nima uchun berilgan. Ayol bilan tortishish yo uni kamsitish emas. G'urur bizga, любой erkakni ko'ring. Urushib qolsa ham, ajrashsa ham, uyida to'polon bo'lsa ham, любой tashqi tomondan kelgan erkak ayolning unaqa ekan desa, yo basharasini yorib tashlaydi, yoki o'ldirib qo'yadi, yoki bo'g'ib qo'yadi. Chunki bu uni eng nozik joyi. Urushdim-ku, ha, mana shunaqa ekanda demaydi. Mana shuning uchun bizga g'urur berilgan.